Narimanov Baxtiyor ustozni men birinchi 1991 yil maktabga kelganda uchratganman. Narimanov Baxtiyor aka bilan birga ishlaganmiz. Sohamiz bitta bo'lgan. U kishi ham mutaxassisligi ona til va adabiyot edi. Baxtiyor aka Narimanov juda adabiyotni sevuvchi shaxs edi. Juda g'azallarni, she'rlarni, qo'shiqlarni sevuvchi inson edi. Shu sababdan ham u kishi bizning qalbimizda adabiyotshunos sifatida tanilgan. Baxtiyor aka Narimanov juda ham ochiq ko'ngil inson edi. Biz u kishini hech qachon unutmaymiz. Mana 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan xotira abadiy, qadr muqaddas oyligi ketayotgan paytda biz Baxtiyor akani yana bir bor yodga oldik. Ustozimizning ruhlari shod bo'lsin. Ustozimiz Narimanov Baxtiyor akani eslamagan, uni xotirlamagan o'qituvchi yoki bo'lmasa kasbdoshlari bo'lmasa kerak. 1991-yilda shu 16-maktabga ishga keldim. Maktab rahbari sifatida kulib qarshi oldi. Dushanbadan boshlab Xudo xohlasa dars boshlaysiz dedi. Darslarimga omad tiladi. Kelgusi ishlaringizda zafarlar tilab qolaman dedi. Ana o'sha hisoblari samimiyligi qalbimda o'chmasliz qoldirgan. Ustozimiz Baxtiyor aka Narimanovning joylari jannatdan bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. Ustoz sifatida, shogirdlar sifatida hech qachon unutmaymiz. Ustozlarimizdan biri bu Barat aka ustozimiz matematika fanidan dars berardi. Men ishga kelgan paytimda ustozimiz Barat aka profsoyuz raisi edi. Biron bir ish yuzasidan oldiga borsak, samimiy sifatda qabul qilardi. Keyin qandaydir ko'ngilsizlik bo'lsa ham kulib qarshi olib, to'g'ri yo'lni ko'rsatgan ustoz sifatida yaxshi bilamiz. Ustozimizning oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin. 9-may xotira kuni ekan. Shu munosabat bilan ustozimizni xotirlaymiz, e'zozlaymiz, hech qachon esdan chiqarmaymiz. Qalbimizda hamisha yashasin deb niyatlaymiz. Qolgan umrlari farzandlari uchun baxshida qilsin, joylari jannatda bo'lsin, qabristoni lola qiz oldiqqa to'lsin. Ustoz, hech qachon sizni unutmaymiz. Baxtiyor aka Narimanov ustozimiz qo'liga 1993-yildan boshlab shu texnik universitetini tugatib yakunlab kelib, shu yerda 16-umdan maktabida Baxtiyor aka qo'l ostida ustozning ishni boshlaganman, pedagogika sohasini. U kishidan juda ham ko'p narsani o'zimga olganman. Ustoz sifatida Baxtiyor aka nihoyatda samimiy inson, rahbar sifatida juda ham ko'p narsani o'rgatuvchi, bilimdon kishi deb men bilaman. Xudo rahmatli bo'lsin, u kishini joylari jannatda bo'lsin. Undan tashqari Bo'tayev Borat aka ustozimiz matematika fani o'qituvchisi, juda ko'p yillar mobaynida birga faoliyat olib bordik pedagogika sohasida. U kishidan ham ustoz sifatida o'zimga juda ham ko'p ta'lim sohasida, hayot sohalarida juda ham ko'p o'g'itlarni o'zimga olganman. Bu kishilarni o'sha ta'limga bergan mehnatlarini eslaydigan bo'lsak, bu kishilar juda ham ko'p shogirdlar chiqardi. Hozir respublikamizning juda ham ko'p jabhalarida shogirdlari mehnat faoliyatini olib bormoqda.